Xabaringiz bor, mamlakatimiz bo'ylab 20-oktyabrdan 1-dekabrgacha ko'chat ekish bo'yicha dolzarb 40 kunlik e'lon qilindi. Mazkur loyiha doirasida Surxondaryo viloyatida ham bir qator samarali ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Dolzarb 40 kunlik doirasida davlat va jamoat tashkilotlari qatori viloyatdagi nodavlat notijorat tashkilotlari vakillari ham faol ishtirok etib, tashabbus ko'rsatib kelishmoqda. Kuni kecha xalq deputatlari Surxondaryo viloyat kengashi huzuridagi jamoat fondi hamda O'zbekiston nodavlat notijorat tashkilotlari milliy assotsiatsiyasi Surxondaryo viloyat hududiy bo'linmasi hamkorligida Termiz shahrida joylashgan bir qator hududlarda ko'chat ekish ishlari boshlab yuborildi. Hammamizga ma'lumki, respublikamiz miqyosida yashil makon loyihasi doirasida dolzarb 40 kunlik aksiyasi ketyapti. Bugun Surxondaryo viloyatida ham mana shu loyiha doirasida bir qator samarali ishlar amalga oshirilyapti. Haqiqatan ham bugun NNTlarimiz mazkur loyiha doirasida juda ham faollik ko'rsatib kelishmoqda. Shunda singari loyihani davom ettirish va loyihada faol ishtirok etish davom ettiriladi va buni hududlar kesimida davom ettirib boramiz. Dastlab nodavlat notijorat tashkilotlar va do'stlik uyi atrofida boshlangan daraxt ekish aksiyasi ijtimoiy soha obyektlari, temir daftarga kiritilgan fuqarolar xonadonlari va yashash uyi atroflari, qarovsiz yotgan mahalla hududlarida mevali va manzarali daraxtlar ekish orqali ko'kalamzorlashtirilmoqda. Ko'kalamzorlashtirish ishlarida viloyatdagi nodavlat notijorat tashkilotlari va milliy madaniy markaz vakillari, mahalla xodimlari, shu hududda istiqomat qiluvchi faol fuqarolar va ularga bevosita ko'mak sifatida davlat tashkilotlarining mas'ullari faol ishtirok etib, davlatimiz rahbari tashabbuslarini qo'llab-quvvatlab kelishmoqda. Surxondaryo viloyatida faoliyat olib borayotgan nodavlat notijorat tashkilotlari hamda davlat vakillik organi, davlat organ korxona tashkilotlari vakillari ishtirokida shu yashil makon loyihasi bo'yicha biz mevali manzarali ko'chatlar ekib, mana shu loyihaga o'z hissamizni qo'shib harakat qildik. Davlatimiz rahbarining ta'biri bilan aytganda, daraxt havas bilan ekilishi xalqimiz, mahallalarimizning madaniyatiga aylanishi lozim. Darhaqiqat, atrof muhit musaffoligini saqlash, tabiiy resurslar muhofazasini amalga oshirish nafaqat davlat organlarining, balki har bir insonning vazifasidir. Bugun havas bilan nihol eksak, ertaga ular yangi bog'larga aylanadi. Shu orqali kelgusi avlodlar uchun sof va musaffo tabiiy sharoit yaratiladi. Shunday ekan, atrof muhit tozaligi, ona tabiat musaffoligi uchun birlashib hissa qo'shish barchamizning burchimiz hisoblanadi. O'ylaymizki, mana shu ekilgan ko'chatlarimiz kelgusida katta daraxtlar bo'lib, mamlakatimiz havosini tozaligi hamda yoshlarni mana vatanga bo'lgan hamda ona tabiatimizga bo'lgan muhabbatini shakllantirishda o'zini hissasini qo'shadi deb hisoblaymiz. Kelgusida mana shu 40 kunlik doirasida yana ko'plab shunday tadbirlarni o'tkazishni reja qilib olganmiz. O'sha reja asosida milliy madaniy markazlar, nodavlat tashkilotlar hammasi faol ishtirok etishib, o'zlarining faolligini ko'rsatishadi. Yaxshidan bog' qolar deydi dono xalqimiz. Aksiya doirasida daraxt ekish tadbirlari hali davom ettiriladi hamda bunda atrof muhitni himoya qilish va ko'kalamzorlashtirish yo'lida o'z hissasini qo'shishni istagida bo'lgan barcha nodavlat notijorat tashkilotlarini faollikka chorlaymiz.